assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar bugun bemorimiz fazliddin aka qayta ko'rikka kelgan bemorimiz siydik tosh kasalligi bilan uzoq vaqt aziyat chekkan va bemorda buyrak yetishmovchiligi ham boshlangan bo'lgan toshin oqibatida va qonda o'sha siydik miqdori ko'tarilib ketgan holat bo'lgan va bemorda biz perkutan netripsiy operatsiyasi ya'ni buyrakni kichik te teshik orqali kirib endoskopik toshni lazer bilan maydalash amaliyotini bajardik juda ham operatsiya muvaffaqiyatli bo'ldi operatsiya davomiyligi ham bir soatga yetib bormadi bemorni bir kun gün, ikki kunda oyoqqa turg'izib uyga javob berilgan va bir oydan keyin qayta ko'rikka ya'ni toshni analizini qildirib qayta ko'rikka chaqirganmiz hozir shu masalada qaytib ko'rikka kelgan va bemor bizga o'z fikrlari bilan sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi haqiqatdan uzoq yillar davomida buyragimdagi tosh bezovta qilib kelardi keyinchalik bu tosh organizmni organizmda boshqa o'zgarishlarni olib keldi olib keldi keyin tahlil qilgan -qil, holda boshqalarni Da city medga keldim sanjarbekka sanjarbekga uchrashdim shundan keyin ular juda to'g'ri diagnoz qo'yib vaqtida operativ ravishda işte, o'shu amalga oshirib operatsiyani haqiqatda bir soatda operatsiya bo'ldi bir kun o'tgand bir sutka o'tgandan keyin uyga ketdim hozir mana bir oydao bir oydan keyin kelyapman ko'rikka shu davomida yana o'sha qon tahlildagi ko'rsatishlar normal holatga kelyapti yana bitta shu yerda aytaman o'taman sanjarbek ochig'ini aytadigan diagnozni aniq qo'yib ishtasani işte narsani yashirmasdan aniq fikr aytiladi keyin aniq yechim beriladi Bundan tashqari hozir o'zlari yosh bo'llishiga qaramasdan shogirdlar tayyorlayaptilar atrofda shogirdlar atroflarida parvona hammasiga qattiq qo'llik bilan o'zlarini butun bilimlarini ilm bilimlarini o'rgatyattilar <laughs> shuyerda shu yerga kelib mana shunga man ko'rdim hamin bo'ldim aon aka sog' bo'ling og'rimang